Yangi Zelandiyada mana bu ijtimoiy pornografiya reklamasi juda ommalashdi. We're here because your son just looked us up online, you know, to watch us. Matt! Video pornografiya ko'radigan yosh bolalar haqida. We really wanted it to be picked up. Ota-onalar onlayn muhtim muammo va xavflarini tushunishni istaymiz. So he watches you online? Yeah, you know, on his laptop. iPad, PlayStation. His phone, your phone. Smart TV, projector. Yeah, anyway, we usually perform for adults, but your son's just a kid. Young children are accidental. Bolalar tasodifan pornografiyaga duch keladi. Bu ular uchun o'ta ta'sirli kechadi. Yosh o'smirlar atay pornografiya izlashini ham bilamiz. Jinsiy hayot haqida bunaqa joylardan ma'lumot olish bu yoshda yaxshi emas. He might not know how relationships actually work. We don't even talk about consent, do we? Now we just get straight to it. Yeah, and I'd never act like that in real life. Hey, Maddie. You're right. Having a discussion. Bu mavzuda bolangiz bilan gaplashish juda muhim. Internetda nima qiladi, nima ko'radi, bilish muhim. Internetda ko'rgani va hayot orasida farq borligini tushuntiring. Okay, Sandra, stay calm. You know what to do here. All right, Maddie. It sounds like it's time to have a talk about the difference between what you see online and real life relationships. Ko'plab yosh bolalar jinsiy hayot haqida internetdan o'rganishadi, lekin bu ma'lumotlar har doim ham xavfsiz va to'g'ri emas.